Tosh shahar transxizmat aksiyadorlik jamiyati xabar berishicha 2021 yil yanvar oyidan boshlab shahrimizda jamoat transportlarida naqd pul to'lovi bekor qilinadi. Buning o'rnini yagona transport kartasi egallaydi. Ushbu tizim poytaxtimizda jamoat transportiga bo'lgan talabni ortib borishi natijasida mazkur sohaga so'nggi texnologiyalarni tatbiq qilish hamda mavjud epidemiologik vaziyatni hisobga olgan holda naqd pul muomalasidan voz kechish maqsadida joriy etilmoqda. Ma'lumki, oylik yo'l chiptalaridan muntazam foydalanish degan insonlar ko'pchilikni tashkil etadi. Ma'lumotlarga ko'ra, yangi yildan boshlab oylik yo'l chiptalari ham o'z ko'rinishini o'zgartiradi. 1-yanvardan boshlab bizda oylik yo'l chiptalari, ya'ni qog'ozli oylik yo'l chiptalaridan voz kechgan holda uning o'rniga alohida imtiyozli transport kartalari joriy etish rejalashtirilgan. Bunda yashil, ya'ni 3 xil turdagi transport kartasi bo'ladi. Bunda yashil o'quvchining transport kartasi, ikkinchisi sariq talabaning transport kartasi, uchinchisi ijtimoiy transport kartasi, ya'ni nafaqa turdagi transport kartalari. Ushbu transport kartalariga alohida tariflar ishlab chiqilgan bo'lib, bunda 50%lik chegirma bilan harakatlanishlar mumkin bo'ladi. Ya'ni tarif sotib olganlardan so'ng ushbu tarif 50% chegirma bilan xarid qilishlari mumkin. Bunda bizda 4 xil, 5 xil tariflar bo'lib, ya'ni 5 kunlik, 10 kunlik, 15 kunlik, 20 kunlik va 30 kunlik tariflar belgilangan. Bunda yo'lovchilarimiz o'sha ma'lum bir kunni o'zlari uchun qulay kunni tanlab, ushbu kunga tarif sotib olib harakatlanishlari mumkin bo'ladi. O'z-o'zidan savol tug'iladi, buni qayerdan xarid qilish mumkin? Buni Tosh shahar transxizmat aksiyadorlik jamiyati boshqarmasidan, shuningdek maxsus bir sotiladigan oylik yo'l chiptalari shoxobchalaridan sotib olish mumkin. Ya'ni buni sotib olishda yo'lovchilarimizdan shaxsini tasdiqlaydigan, ya'ni o'quvchilik haqidagi guvohnoma yoki universitetdan taqdim etilgan talabalik haqidagi guvohnomasi va nafaqa haqidagi guvohnomalar talab etiladi. Yana bir qulay tarafi, yagona transport kartalari bank kartalari kabi himoyalangan bo'lib, xavfsizlik darajasi yuqori hisoblanadi. Jumladan, yo'qotib qo'yilgan karta yo'lovchining telefon raqamiga bog'langan bo'lsa, foydalanuvchi o'z kartasini muzlatib qo'yishi mumkin bo'ladi. Bundan tashqari, yo'qotilgan kartadan yangi kartaga pul o'tkazish imkoniyati ham yo'lga qo'yilgan. Buni o'ziga yarasha qulayliklari, ya'ni buni sotib olgandan so'ng siz 5 yil mobaynida, ya'ni xuddi bank kartalariga o'xshab foydalanishingiz mumkin. Bunda siz yo'qotib qo'ygan taqdiringizda o'sha axborot markaziga qo'ng'iroq qilib, ushbu kartangizda, ya'ni ichida mablag'i bo'lsa, buni muzlatib qo'yib yoki boshqa kartaga almashtirishingiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari, o'sha aytib o'tganimizdek, har xil tarif kunlariga belgilab foydalanishlar ham bu qulayliklar yaratadi. Ya'ni kim qaysidir vaqtda talabalarimiz 5 kun mobaynida yoki 15 kun mobaynida foydalanishlari mumkin. Shunda maxsus o'sha ma'lum bir foydalangan kunlariga to'lov qilishlari mumkin bo'ladi. Yana bir qulayligi buni har xil o'sha aytib o'tganimizdek qaytimlar kutish yoki naqd puldan voz kechib har xil hozirgi pandemiya davrida kontaktlarsiz o'zlari to'lov qilishlari mumkin bo'ladi. Hozirgi kunda barcha jamoat transportimiz, ya'ni avtobuslarimizda o'sha maxsus validatorlarni o'rnatish ishlari amalga oshirilmoqda. Bundan tashqari, o'sha ishlayotgan validatorlarimiz ishdan chiqqan holatlarida tezkorlik bilan joyiga chiqib, ularni ta'mirlash ishlari ham olib borilmoqda. Naqd pul to'lovi to'xtatilsa, avtobuslarda chiptachilar qanday vazifani amalga oshiradi degan savol ko'pchilikda tug'ilishi tabiiy. Yangi tizim bo'yicha chiptachilar nazoratchi lavozimiga o'tkaziladi, ya'ni ular naqd pul qabul qilish o'rniga maxsus validator bilan to'lov amalga oshirilganligini tekshirish vazifasini bajaradilar. 2021 yildan naqd pul o'rnini yagona transport kartasi egallaydi. Bor, bor, bor. Ancha qulay. Yengildi har tomonlama. Bular proizdoy bu bir xilda bo'lgani yaxshi-da. Bizda. Kartadan foydalanaman o'zim. Qulayliklar bor. O'chirt kutmayman, metroga tushaman. O'chirt yo'q. No, foydalanib ketaveraman o'shani. Mayda-chuyda tanga olib yurmayman yonimda. Bir soat uchun 1400 so'm bo'lsa, 400 so'm tanga berishingiz kerak, tanga olib yurmayman. Yo, yaxshi. Taksilarga e'lon qilsa yaxshi bo'ladi. To'lash osonroq. Masalan, naqd pulda baribir endi izlachi to'la qaytar bugunicha validator urasiz, tushib ketaveradi 1400 so'm ichib oladi. Undan ko'p ham yetmaydi, kam ham yetmaydi. Bizga xalaq bermaydi, kelib o'zi tushirib ketirishadi. Tez-tez o'tkaziladi. Shunisi bilan qulay ham yaxshi bo'ladi. Mashinalar vaqt yuradi, zadeski bo'lmaydi, intervallar yaxshi bo'ladi. Ko'pir ham ancha pul berish izlarini qidan ham ozgina o'zini uchiydi qaytimidan. Yaxshi kartochka tizimi zo'r bo'ladi. Tayyor metroga tushsam, avtobusga tushsam shu kartaga pul to'lab qo'yamiz, plastikdan haydab qo'yamiz. Shuni apparatiga tekizamiz, yechib oladi, ketib turamiz. Pul sanab, bizdachi mayda pulingiz bormi, bizdachi yo'q, bizdachi kerak, pulim yeriydi, mayda degan bahonalar yoki qiyinchiliklar yo'q. Menga masalan yoqadi.
Ma'lumot o'rnida aytish joiz, agarda siz jamoat transportida yo'l haqqi to'lovini yagona transport kartasi orqali amalga oshirish jarayonida biron bir muammoga duch kelgan bo'lsangiz, aniq faktlarga asoslangan holda 1062 yoki 71 kodi bilan 140-08-08 raqamlariga murojaat qilishingiz, bundan tashqari Mintrans Autobot orqali mavzuga doir savollaringizga mutaxassislardan javob olishingiz mumkin.